ham. Ha? Tashuvchi. Peki cumangizga 25 dan tarqab olamiz. Xo'p, assalomu alaykum hurmatli hamqishloqlar. Dehqonchiligimiz markazida yangi go'sht markazi ochilgan. Shoyatbek ukamiz ochdi. Mana Qo'rg'ontepadan kelganda maktab 17-maktab ro'parasida Kurgovimizdan bu yerdan kelganda mana Zapar aka qossobdi yonida. Sveji go'sht olib keldi. Eng qizig'i ertaga juma aksiya kuni ekan. Mana 125 mingdan kilosini ertaga jumadan chiqib akalar, ukalar kelib tortib olasizlar. Sveji go'shtlar so'yib mana buqa go'shimi? Buqa go'shti. Ertaga xudo xolasa aksiya kuni, birinchi aksiya kunimiz. Alloh nasib qilsa ertaga 125 mingdan kelib mana chaqqa javob deyapti qassob o'zlari. Chiroyli qilib olinaveradi. Mana so'yib keldi. Xo'p. Ilinyapti mana xudo xolasa go'shtlarimiz. Xolodilniklarda turadi. Svejiy bo'lib. Kelarasizlar akalar mana xudo xolasa. Bismillah deb ana shu ukalarimiz ish boshlabdi, omadini bersin, duo qilib. Mana juda chiroyli go'shtlar. Xo'p, mana akalar. Go'shtlar sifatli. Mana pechatlariga ko'p. Xo'p, baraka. Mana maxsus muhra bu. Muhrlanib, toza halol mahsulot. Kelarasizlar akalar, ertaga juma, Alloh nasib qilsa, birinchi aksiya kunimiz ekan. Kelib, mana shu ukalarimizdan chiroyli qilib xo'jalik uchun iste'molga go'sht mahsulotini olib ketaverasizlar. Bundan tashqari nima bor? Mol go'shtdan tashqari. Tovuq go'shtlari, marinad qilingan go'shtlarimiz bor. Grill pishirilyapti, grill apparatida. Mana, hop, jigarlar, mana sveji jigarlari bor. Hozir ko'rsatib beraman mana. Pardasi ham shilinmagan hali. Rosa chiroyli. Xullas. Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Mana birinchi juma aksiyamiz davom etyapti. 125 ming so'm juma kuni toza buqani go'shti halol qo'lda so'yilgan 125 ming so'mni olib ketaverasizlar. Mana bugun payshanba kech payt tindirib ertaga juma ertaman sahardan kelaverasizlar, tindirib zo'r qilamiz inshaalloh. Jigarlari ham chiroyli go'zal holatda chiqdi. Xo'p, akalar ko'ryapsizlar, xudo xolasa ukalarimiz yaxshi niyatda ish boshlagan. Alloh fayzini bersin, barakasini bersin. Chiroyli duo qilib, ertaga namoz jumadan keyin namoz jumaga turib bo'lsa ham bo'laveradi. Go'shtlarimiz tinib, juda chiroyli shaklda bo'lib qoladi. Kelib, 125 ming juma aksiyasiga ulgurib qolinglar. Hammalarni Kutib qolamiz. Kutib qolamiz.